Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Bugungi rolik homiysi Adinxbet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food promokodini terib, bonuslarga ega bo'ling. Sayt manzili kommentariyada. Dasturni boshlashdan oldin menga sog'lik tilagan barcha obunachilarimga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Sizdek obunachilarim borligidan juda xursandman. Siz bor ekansiz, men har qanday holatda ham ishlashda davom etaman. Hammaga katta rahmat. Modrich yozda Real'dan ketish ehtimoli rad etildi. Yarim himoyachi Luka Modrich kelgusi mavsumni ham Real'da o'tkazadi. Marca nashri bunga qadar uning PSG'ga o'tish ehtimoli haqidagi gap-so'zlarga izoh olish uchun Xabbekning vakillari bilan bog'langan. Ma'lum qilishlaricha Modrich yozda na PSG'ga, na boshqa jamoaga o'tish rejasi yo'q. Eslatib o'tamiz, avvalroq ommaviy axborot vositalarida Real Neymarni qo'lga kiritish uchun parijliklarga Lukani taklif etish mumkinligi haqida yozilgandi. Modrich chorshanba kuni Salzburgning Red Bull jamoasiga qarshi o'rtoqlik o'yinda jarohat tufayli qatnashmagan edi. Lukaku Interda o'ynash hammaga ham emas. Inter tarixidagi eng qimmatbaho futbolchi Manchester Uniteddan 65 million euroga sotib olingan Romelu Lukaku Milanning bu klubida o'ynash hammaga ham nasib etavermaydi degan fikrda. Inter men o'tishni xohlayotgan yagona klub edi, chunki bu klubda o'ynash hammaga ham emas. Men Nerazzurrini cho'qqiga qaytarish uchun keldim degan belgalikning so'zidan keltirdi klub matbuot xizmati. Bu yerda ekanimdan juda xursandman. Qo'llab-quvvatlov uchun tashakkur. Forza Inter deb yozdi Lukaku Instagram sahifasida. Bu ijtimoiy tarmoqdagi sahifasi shuningdek Manchester United futbolchilari, murabbiylari, xodimlari va muxlislariga minnatdorchilik bildirib jamoaga omad tilagan. Eslatib o'tamiz, Romelu Inter bilan 5 yillik shartnoma tuzdi. Coutinho uchun nemis granti da'vogarlik qilmoqda. Barcelona yarim himoyasi Filippe Coutinho Bavariyaga o'tishi mumkin. Davis Sport xabariga ko'ra, ingliz klublari futbolchiga bo'lgan qiziqishini yo'qotgandan so'ng nemis granti braziliyalik uchun asosiy da'vogarga aylangan. Avvalroq Chelsea, PSG, Manchester United va Liverpool klublari Coutinho xizmatiga qiziqish bildirayotgandi. Barcelona esa uni kamida 100 million euroga sotmoqchi ekani haqida xabarlar tarqalgan edi. O'tgan mavsumda futbolchi Barcelona tarkibida barcha musobaqalarda 53 ta o'yinda maydonga tushib, 11 ta gol urgan va 5 ta golga uzatma bergan. Uning shartnomasi 2023-yilgacha amal qiladi. Asensio tizzasidan operatsiya qilindi. Uning sog'ayishi uchun taxminan 8-9 oy vaqt kerak. Real yarim himoyasi Marco Asensio jarrohlik amaliyotini boshdan o'tkazdi. Klub rasmiy sayti ma'lumotiga ko'ra, 23 yoshli Xabbek chap oyog'ining tizza sohasidan operatsiya qilingan va amaliyot muvaffaqiyatli kechgan. Marco shifoxonadan qachon chiqishi noma'lum, avvalroq uning to'la sog'ayishiga taxminan 8-9 oy vaqt kerak bo'lishi ma'lum bo'lgandi. Eslatib o'tamiz, Asensio o'tgan oy Xalqaro Chempionlar Kubogi doirasidagi Arsenalga qarshi o'yinda jarohatlangan edi. Neymar Real Madridga o'tishiga ishora qildi. PSG hujumchisi Neymar Instagramdagi sahifasida ajoyib rasm yukladi. Rasmda futbolchi Realning ayni damdagi bosh murabbiyi Zinedine Zidane bilan gaplashayotgani aks etgan. Avvalroq Real futbolchi uchun 120 million euro va Luka Modrichni taklif qilgan haqida xabarlar tarqalgan edi. Juventus Dybala'ni qaysi klubga sotishni istayotgani ma'lum bo'ldi. Paulo Dybala'ning Juventusdan ketishi ehtimoli hamon saqlanib qolmoqda. Independentning ma'lum qilishicha, Tottenham yoki Manchester Unitedga transfer amalga oshmay qolgach, Turin klubi uni PSG'ga sotishni istayapti. O'z navbatida Fransiya chempioni Neymar bilan xayrlashgan taqdirda Dybala'ni o'z safiga qo'shib olishga tayyor. Avvalroq PSG Dybala uchun 60 million eurolik taklif bilan chiqishga ulgurgani, ammo Juve argentinalik hujumchi uchun 70 million so'rayotgani xabar qilingan edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.